Qaraqalpaq liga 2-маусым, біз бастадық. Аға, өткен жыл бірінші орынды алған жоқ па едің? Бір қоя қояйын ау деген зат жоқ па еш? Айдос ағаны осы лигаға неге жюри қылып қоя бересіздер? Я бір ойнаған КВН жоқ та, соны анау Төрткүлден келіп біздер айтуымыз керек пе? Елада біздер Бұхарада тұрмайды екенбіз. Болмаса Бұхарадан келіп айтуға тура келеді екен. Өсекшілерден бір естіп қалдым да, рас па, өтірік пе, мына 15 миллион халықтың данные тарқап кеткен ұқсайды. О, сен данный ың кеткенде не бар? Ол пластигіңде дым жоқ қой сен. Ана хакерді деп біскіне келгенде деп өткізіп жіберген шығар. Ұят қой, 2007 қалай қарсылас деп айтасың оны? Қазір бар ма олар? Қазір андай көңіліңді түсірмін Жаныма сіңіп келді саған. деп жүрген балалар олар ол. Если чё, я Мирама. О, Мейраман, не мынау? Ей, ташкентский стиль ғой. Шартты түрде сіздерге де имканият беретін болдық. Ярым финалда көріскенше, қош сау саламат болың.